Mehmon keldi, dedi balalar. Xush kelibsiz, dedim men muhim. Dastıxanni keng yaydım anga, ahvol so'rab yana dem-mudam. Tushirmedim to'rdan hech qachon. Ham yuguzdim to'yib yong'ocha. Bag'lardimu o'ynatdim, kutdim. U yayridi ko'ngli qong'ocha. Qo'rsoq silib samiribmi ketdi. Polo go'sh yeb bizning legandin. Lekin mehmon tavranmas yana, ig'iz ochmas qaytish degandin. O'ylab qoldim, qandoq mehmon bu? Ko'rmaganman ketmas mehmonni. Bu mehmonning xulqi mijozi hayron qildi hamma tuqqanni. Keyin uqsam akam ekan u. Atam topgan hajga chiqqanda quchoqlashdik qaytadan uzoq, echilmagan sirni uqqanda. O'gay anam yo'llabdi uni. Atam ketgan yo'lda chapqin deb, abi zamzam ilib ko'ziga, inilarning o'yin topqin deb. Umu to'rdan tushmadi keyin. Men yetkizdim tuqqanchilikni. Tapı qilsa g'ingpin qilmadim, sir tutmadim bir tal teriqni. Mana hozir men anga mehmon. Qo'rinuman o'z uyimdimu. Uning ajri ko'pdak bilinar, hatto ichgan choy suyimdimu. Gah parisi, gahi arabi, so'zlaydi u, ko'ndim men muhim. Aql uning putqol meningdin, xo'sh-xo'sh deyman angadan mudam. Men mushundaq inson ekanman. Ko'nglimmi oq, bo'ynimmi yumshoq. Ishonmasang Sulaymon guva, qushlarg'imi bo'laman qundoq.